Lekin navbatdagi mavzuyimiz qahramoni qaysidir ma'noda haq bo'lishi mumkin. U oliy ta'lim muassasalariga demak hujjat topshirgan va demak natijadan norozi. Oliy ta'lim muassasasiga tegishli bo'lgan imtihon jarayonlari yakunlandi, ammo ayrim muammolarning hali hanuz yechimi noma'lum. Gap 2020-yil 7-sentyabr kuni o'tkazilgan ijodiy imtihon haqida ketmoqda. Ertasi kuni bilganimda balom ishimga nisbatan juda ham past chiqqan va onam bilan bu yerga yana Surxondaryodan yetib kelishga to'g'ri keldi. Biz institutga ertasi kun kelganimizda institut prorektorlari bizga ishni ko'rsatishmadi. Apellyatsiya vaqti muddati o'tib ketganligini aytishdi. 24 soat ichida apellyatsiya berish kerakligini aytishdi va bizga ijodiy imtihonlarga biz aralashmaymiz, test markazini o'zi hal qiladi, imtihonlarni ham o'zi olib ketadi deyishdi. Bizni keyin test markaziga bordik, davlat test markaziga bordik. U yerda ijodiy imtihonlarga biz aralashmaymiz, institutning o'zi hal qiladi, ishlar ham institutning o'zida turadi deb aytishdi. Ijodiy imtihon natijalari 150, kutilgan ball esa 10 yildan beri shu ishning ustida yuraman. Mo'ljallab turganim 170-180 ballar bo'lishi kerak edi. Ijodiy imtihondan chiqqan ballar yuzasidan abituriyentimizning qilgan murojaatini biz to'liqonli o'rganish maqsadida Toshkent davlat to'qimachilik va yengil sanoat institutiga keldik. Institutda jismoniy yuridik shaxslar murojaatlari bo'yicha shug'ullanadigan ishchi guruhning rahbariman. Ismim familiyam Abdusattor Abdugafarov. Nima adolatli bo'lmagan qizim? Kelganda birinchisi bizga 2 soat deb ketishdi. Keyin 2 soat davomida men berilgan nizom shartlari bo'yicha ishimni yakunladim, oxirigacha tugatdim. 2 soatda ichida ulgurish juda ham qiyin masala. Keyin bizaga qog'oz ustiga hech qanaqa sifr, ism, familiya yoki qo'l qo'yish taqiqlandi, qo'ymaysizlar dedi. Faqatgina DTM qog'ozimiz orasiga solib, na stepler qilishdi, na boshqa qilishdi. Shunda qo'yishdi, biz chiqib ketdik. Uje men o'sha kundan Surxondaryoga ketdim. Internet tarmoqlari tufayli salgina kechroq bildim balim past chiqqanini. Keyin bu yoqqa yetib kelganimgacha apellyatsiya vaqti o'tib ketdi. Yo'ldagi oraliq masofa tufayli. Biz kechikkan apellyatsiya tartibida talab qildik, lekin kechikkan apellyatsiya tartibida bizdan qabul qilishmadi va bizni ijodiy ishimizni, qizimni ishini ko'rsatinglar deganda ko'rsatishmayapti-da. Mayli, ishimizni ko'rsatsin, kamchiliklarini aytsin, past ball qaysi sabablarga ko'ra qo'yilganligini men so'rab qolaman va bu qizimda aytuv bo'yicha guruhida qizimni chizmasidan ustun bo'lmagan rasmlar asosida yuqori ball qo'yilgan holatiga yana ham bizni hayron qolarli daraja bo'lyaptiki, mayli qizimda aytgan vaqti bilan mo'ljallangan holatda biz ijodiy ishimizni ko'rsatib, kamchiliklarni sanab aytib berishsa. Bular hozir so'rayotganlari apellyatsiya qilmayman deyaptilar, lekin apellyatsiya tartibidagi narsani so'rayaptilar. Uni ko'rsatib bo'lmaydi, o'sha kelgan o'sha bizani shu institutda kostyum dizayn yo'nalishi bo'yicha 8 dona ariza tushgan. Tartib bo'yicha 24 soatda yozildi. 96 soat ichida uni apellyatsiya komissiyasini chaqirgan holatda o'zi o'sha da'vogar o'zi keldi, tushuntirildi, zapislar qilingan hammasi ko'rib, rozi bo'lsa rozi yoki o'zgartirish bo'lsa o'sha komissiyani xulosasiga asosan 4-5 ball ko'tarib berildi. Nizomni tanishtirdim deb aytingiz o'zingiz boshida, to'g'rimi? Tanib chiqqan bo'lsangiz, kelishingiz shart emas edi. O'sha yerda murojaat qilsangiz ham bo'ladi elektron. Mana sizga o'xshab viloyatdan, Farg'onadan ikkita ariza tushgan. Arizani bizga elektron variantda jo'natdi, uni ham ko'rib chiqildi. Nizom bo'yicha harakat qildik. Oxirgi xulosa shu. Abituriyent va uning onasi aytayotgan sabablar qanday bo'lmasin, ijodiy imtihonda qizning ishlari qay tartibda baholanganligi noma'lumligicha qolmoqda. Negaki institut ma'muriyati belgilangan nizomdan chetga chiqa olmaydi. Dilorom Qarshiboyeva, Davronbek Zufarov, Hojakbar Bahodirov, Markaziy studiya.